Ha, уже mana olinyapti. Barakalla. Bismillahir rohmanir rohim. Akalarim, yana kelindi mana. Salomboy aka, сайский soy номер один, inshaalloh. Hop, ukamizni ham mana ko'rib olasizlar, mana. Ukalar bo'lasizlar. Alloh rozi bo'lsin. Aka, sog' bo'linglar, kelib tursanglar, xursand bo'lamiz. Bo'ldi, Alloh rozi bo'lsin. Qani? Mana, bismillahir rohmanir rohim. Atini noradi, qani? S25 12 250 olsaliklarimiz bor. Ular narxini juda arzon qilib qo'ydik. 665 dollarga qilib beramiz. 1 yil servis garantiyasi bor. Buni olgan odamga bitta стекло bonus qilib beramiz. U bir. Yana bitta bonusi bor. 10 dollar sotayotganimizni bonus qilib qo'yib beramiz. Mana shu ham ichida bo'lib ketadi. Mana shu 665 dollarni ichida зарядка плюс oyna, стекло ichida qilib beramiz. Alloh rozi Atiga bo'lsin. 665 dollarga. Ha. Gapini noradi, aka. Qolgan telefonlarimizga ham chegirmalar bor, bonuslari bor, kelaverasizlar. Arzon narxlarda qilib beramiz. Bizdalik ishonchli bo'ladi. Ertagalik kredit chiqib, o'chib qolish degan narsalar bo'lmaydi. Bizda faqat toza narsa bo'ladi. Alloh rozi bo'lsin. Telefonni o'rnaveradi. Inshaalloh gapira inshaalloh. Alloh rozi Sizni bo'lsin. Подписчик laringiz kelsa, sizni nomingizdan kelsa, chegirma qilib beramiz, aka. Alloh rozi bo'lsin. S26 Ultrani ham qo'yib qo'ying, dushmanlar ko'rsin. S26 ni o'ziga ham Negativ xuddi shunaqa, shular. aka. Yana bitta bormi? Juft bo'lsin, juft qilib bo'ladi. yaratgan Alloh. Qani? S26 ga ham xuddi shunaqa стекло qo'yib beramiz. И kamiga yana зарядка lar ham qo'shib O, beramiz. ana. Mana S26 Ultra mana. Inshaalloh. Asosiy kamerada nima съёмка qilinyapti, akalar. S26 Ultra mana. S26 Ultraga juda katta Negativlarga ответ mana. Bir yillik servis garantiyasi ham bor kompaniyadan. S26 Inshaalloh. olgan odamga juda katta bonusi bor. Yo'linglarga ham kelmaydi. Ha, S26 inshaalloh. Ultra. Barakotli qilsin, rahmat. 1260 dollar beramiz. 1260 dollar, to'g'ri eshitdimmi? Beramiz. Alloh rozi bo'lsin. Keyin bunga eng katta bonusi mana 28 dollarlik зарядка ni qo'shib beramiz. Oh, mana ko'rib Faqat olinglar, sizni ko'rib nomingizdan olinglar. kelganlarga. Eski qadrdonlarga, halol insonlarga mana ko'rib olinglar. Mana barakalla. Sizni nomingizdan kelganlarga va sizga obuna bo'lganlarga. Ey, Alloh rozi bo'lsin. Go'zal. Mana shunchalik, aka. Ha, fi sabilillah bo'lsin, aka, Alloh uchun. Sizda yaxshi insonlar ko'payaversin. Amin. O'zbegim 45 do'kon. Nomerlarimizni ham mana shu pastda. Ebay, inshaalloh. Akalar, mana ebay mana. Ko'rinyapti, inshaalloh X9da inshaalloh. Inshaalloh bo'lib qolar mana S26 Ultra, S25 Ultralarni ishlatdik mana. Akalardan inshaalloh. Amin. Yolg'on bo'lib qolmasin, mana birodar ukalarim bor. Mana ko'rib olasizlar, ha, bismillah. Rassom Xo'ja akam o'g'li mana. Inshaalloh. Mana shu bola payanasga beraveradi. Xummasi kelinlar, Hojijon aka. O'zinglarga emas. Gapiryapti, chiroyli qilib, qani. Hoji akam o'g'li. Bizda iPhone'lar bor, iPhone'larni beraman. Mana. Bismillahirrohmanirrohim. Bo'lib bo'lib qo'yaveraman. Hoji akam, salomat, tarbiya bergan ota onangizdan Alloh rozi bo'lsin. Uka, Alloh rozi bo'lsin. Mana shu ukamizni ham mana tanib olaverasizlar, Alloh rozi bo'lsin. So'zma so'z halol inson, ko'rib olinglar. Alloh rozi bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Xo'p, mana. Yana bir qator mana съёмка ni ko'rsatyapmiz. Mana, Alloh rozi bo'lsin.